Assalomu alaykum aziz do'stlar. 10-noyabr Oslo'dan salom hammaga. Bu videoda mag'lubiyat insonga qanday qilib rivojlanishiga yordam berishi haqida men 15 yoshimda otam o'rgatgan bir dars misolida aytmoqchiman. Xullas 15 yoshimda 2002 yili institutga, med institutga topshirib kirishim kerak edi. Tayyorlanishga yaxshi tayyorlanmaganman. Repetitorga borib, o'yin qaroqlik qilib, bir do'stim bilan, yaqin do'stim bilan bilyard o'ynar edik. Darsga unaqangi jiddiy qaramaganman. Nimaga? Chunki dadamga ishongan bo'lganman. O'ylardimki, dadam medinstitutda ishlaydi. Shuncha yillardan beri kafedra müdürü bo'lib ishlayapti shu yerda. Olib kirib qo'yadi-da degan ishonch bo'lardi shu paytda. 15 yosh. Endi bilmayman qanchalik bunaqa deb o'ylash to'g'ri bo'lgan, noto'g'ri bo'lgan. Hozir bilib olasizlar buni. Qizil yashil yondi bizga. Adam aytardi: "Bolam, o'qimayapsan sen. Menga ishonma. Men olib kirib qo'ymayman, olib kirib qo'yalmayman men. Men aralashmayman bu narsaga. Agarda o'zingni kuching bilan kirsang kirding. Kirmasang yo'q." deb aytgan. Buni bir necha marta qaytargan. Uzoq muddat davomida, ya'ni o'sha butun tayyorgarlik davomida qaytargan. Haftalar, oylar shunaqa. "Bolam, o'qimayapsan. Yiqilsang o'zing bilasan." Qattiq gapirmasdi. Majburlash yo'q edi, boshqa yo'q edi, faqat ogohlantirish edi. "Menga ishonyapsan, bilaman, lekin seni ogohlantiryapman. Senga rost aytyapman. Men seni o'qishga olib kirib qo'ymayman. Aniqroq olib kirib qo'ya olmayman. Agar olib kirib qo'ya olganimda ham olib kirib qo'ymagan bo'lar edim." deb shunaqa. Keyin "Ha, endi shunaqa deb qo'yapti-da, baribir. Ozgina harakat qilsin deyapti-da" degan ishonch bo'lgan. Xullas o'tdi, imtihon vaqti keldi. Imtihonga kirdim. Oxirigacha o'tirib, ishlab sabr qilmasdan chiqib ketgan. "Sen chiqib shunaqa tezda chiqib olsan" deganda, "Shunaqa ishlab bo'ldim" deganman. Hali ham ishonch bor-da baribir. Keyin ozgina urushgandek bo'ldilar-da. Oxirigacha ishlash kerak edi, bunaqangi mas'uliyatsiz qilish kerak emas edi deb mana qildi. Keyin mandat chiqdi. Kontraktga tushganman, byudjetga 5 balli nechi, 5 u nechi ham ball yetmay qolgan o'sha paytda. Kontraktga tushganman, kontraktga tushgan paytda endi o'sha paytda aytgan dadam: "Ha, kontraktga kiribsan, lekin harakat qilganingda byudjetga kira olarding. Bunga men ishonaman. Shunaqa qila olishingga, lekin dangasalik qilding. Kontraktga o'qitishim uchun pulim yetarli darajada emas, lekin qiynalib bo'lsa ham kontraktga o'qitishga roziman. Bitta talaba sen emassan, boshqa mana bu insonga ham kontrakt pulim to'lashim kerak men. Ikkita odam bir vaqtda kontrakt kiryapsizlar. O'shaning uchun qiyin bo'ladi menga. Mayli, qiynalsam ham o'qitaman. Faqatgina bitta shartim bor. O'zingni xarajatingga o'zing qoplaysan. Kiyimingni ham o'zing olasan, hammasiga o'zing pul ishlab topasan" degan. Endi 15 yoshli bolaga qatta ish bo'ladi, katta odamlarga ish yo'q. Qanaqasi ish topishi mumkin, boshqa yo'q. Menga undan ham ko'ra alam qilgan joyi, yomon alam qilgani o'sha paytda: "Men senga ishonaman, bunga kira olarding, lekin dangasalik qilib kira olmading" degan yomon qattiq ta'sir qilgan. "Yo'q, men kontrakt o'qimayman" dedi. Endi 15 ga kirdim. Hali 16 ga kirib o'qishga kirsam ham hech narsa qilmaydi. Men byudjetga kiraman deb o'qish tashlab turib, yana o'qimasdan tashlab kontrakt o'rnidan voz kechganmiz. Ketgim. Uzoq yillar o'tib, boshqa qilib o'ylab ko'radigan bo'lsa, agarda o'sha paytda
Tandir kiribsan oğlum deb o'qitgan bo'lganda mag'lubiyat hissini his qilmagan bo'lardim ekan. Agarda shunaqangi bo'lib men senga ishonaman deb ishonch bildirib, so'kmasdan, urushmasdan yoki bo'lmasam osmonga ko'tarmasdan, balam o'qishga kirdi deb maqtamasdan, shunaqa qilmasdan katta odamga munosabat qilganday munosabat qilardilar. 15 yosh bo'lsam ham shunaqa deganlardan keyin to'g'risi alam qilgan. Mag'lubiyat hissini ich-ichimdan his qilishga shunar sabab bo'lgan edi. O'sha gaplardan keyin unaqangi xafa ham bo'lmagan, boshqa ham qilmagan, achchig'i ham chiqmagan, chiroyli og'ir bosa holatda gapirgan. O'shandan keyin yo'q deb ketib, hech qanaqangi bilyard yo'q, boshqa narsa yo'q. Qo'qon tomonda Uchko'prik tumanida Qayraqoch degan qishloq bor. O'sha yerda bolalarni o'qishga tayyorlash bo'lardi. O'sha yerga borib tayyorlanishni boshlaganman. Keyingi yili, 2003 yili byudjetga 3-chi o'rinda kirganman shundan keyin. Agarda shu bitta shu narsani endi nima desam bo'ladi? Xato desam noto'g'ri bo'ladi-yu, lekin shu narsani mayli shu bolam uchun deb o'zini prinsiplaridan voz kechib turib qilgan bo'lganda edi. Hamma yo'g'im dadamqa beryapti degan ishonch bo'lib turib, o'zim harakat qilmagan bo'lar edim degan fikr bor hozirgacha. Xullas, bu video qanday qilib birinchi marta Inusdan yiqilganligim haqida va dadamdan 15 yoshimda o'rgangan eng katta saboqlarimdan bittasi haqida. Hammaga salomatlik va muvaffaqiyat tilayman. Chiroyli Oslo shahrida anchagina sovuq tushibdi, lekin baribir chiroyli. Oslo Norvegiya chiroyli. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.